Amalga oshaveradi. Sizlar kirdingiz, oy Bahor, rahmat atish, joningiz sog' bo'lsin. Yaxshi niyatlar qilib mana kirdingiz, sekin topilyapti mana. Nechtasi o'zi kiryapti sizga, efiringizga intizor bu. Bahor, rahmat atish, joningiz sog' bo'lsin. Efiringizni o'chirib turishibdi-ku, nechta kampir shu bobo bilan ularnechi qaradi, tashiydi, uncha-bunchasini siz ham bunday qarab mensimasdan yapib bo'ladi qo'ydi. Bo'ldi, omad. Ha, Ozodbek, soat 10da uchrashuv bo'ladi. Xudo xohlasa. Olqa, Ha, Xudo xohlasa bobom. Ertaga hamma ishni bitirib keladi, Xudo xohlasa. Yangi yangisi bilan uchrashaylik. Faqat Bu bo'ldi, uchrashuv. bu bo'ldi, bobom xotinli bo'ldi deb yuraveramizda keyin. Mana anovda.